Assalomu alaykum Sharq Turkistonlik aziz qarindoshlar. Assalomu alaykum ekran oldidagi qadrlik aziz vatandoshlar. Dunyo Uyg'ur qurultiyi tarafidan tasdiqlangan To'g'ri televiziyasining bugungi naq maydon suhbat programmasiga xush keldingizlar. Aziz qarindoshlar, men Farhod Yurunqash. Buningdagi mushu ekran orqali sizlar bilan pat-pat ko'rishib turamiz va mushu ekran orqali sizlar bilan suhbatlashishimiz, muңdishimiz va salishimiz aziz qarindoshlar. Biz bu ilgari deb o'tgandek Dünya Uyg'ur qurultiyi butun xalqimizning illiq bir oilasi, Dünya Uyg'ur qurultiyi tarafidan tasdiqlangan butun axborot vositalarining hammasi xalqimizningki sadosi, xalqimizningki qalb sirdishi, aziz qarindoshlar, shundaqla xalqimizningki o'rtaq mol mulki. Dünya Uyg'ur qurultiyi To'g'ri televiziyasi rasmiy anglitishni yo'l qo'ygandan buyon dunyoning har qaysi ellarida yashayotgan qarindoshlarimizning qimmatli teklif fikirlerni topshirib oldik. Albatta tanqidiy fikrlarmi bor. Nəhayət səmimi Dünya Uyg'ur qurultiyi bo'lish sifatimiz bilan biz xalqimizdan kelgan teklif fikir va tanqidlarga nəhayət jiddiy qaraymiz, astoydil qaraymiz va bundan keyin inshaalloh avvalolloh undan keyin sizlarningki qimmatli bergan teklif fikringlarga asosan Dünya Uyg'ur qurultiyiningki To'g'ri televiziyasini yoki butun axborot vositalarini bundan keyin yana muntazamlashtirishga, taraqqiy qildirishga, zo'raytirishga va sistemlashtirishimiz aziz qarindoshlar. Biz mi e'londa berdik qarindoshlar, men gapni uzatmay bugungi suhbatimiz sizlarga shuni eslatib qo'yay. O'tgan oyning oxiri, ya'ni 12 oyning 5-ning tunji haftasi Dünya Uyg'ur qurultiyining raisi Dolqin Aysa efendim, shundaqla Dünya Uyg'ur qurultiyi ijro komitetining muavin raisi bu yerda Ömer Qanat efendim, shundaqla Amerika Uyg'ur kishilik huquq qurilishininki programmasininki bu yerda direktori Nurit qonunshunos, xalqaro munosabatshunos Nurit Turkal efendim, shundaqla Uyghur kishilik huquq programmasininki tashqi aloqa mas'uli Luisa xonimdan tarkib topgan nəhayət kuchli bir hay'at Avstraliyada ziyorati bo'lgan aziz qarindoshlar va Avstraliyada ziyorat jarayonida parlamentlar bilan, hukumatlar bilan, u yerda kishilik huquq tashkilotlari bilan, matbuotlar bilan ham u yerdagi Uyg'ur jamoatlar keng darajada uchrashib qolgan bu hay'at. Undan keyin aziz qarindoshlar, sizlarni bu jihatda atrofli ma'lumotga ega qilish, ya'ni bu hay'atninki Avstraliyadagi ziyorat haqida sizlarni atrofli ma'lumotga ega qilish va shundaqla Uyg'ur davosiningki Amerikadagi eng yangi yuzlanishidan sizlarni xabardor qilish maqsadida bugungi naq maydon suhbatimizga hammanglar tanishib bo'lgan nəhayət aziz va qimmatli bir me'morimizni taklif qildik. Mana Nuri Turkal efendim ekranımızda. Hürmetli Nuri Turkal efendim, ataytın vaqtingizni chiqarib bugungi suhbatimizga qatnashib berganligingiz uchun sizga alohida rahmat aytaman. Sizga ko'p rahmat. Xo'sh, Nuri Turkal efendimni aziz qarindoshlar, hammanglarni Tunisda aslida tunishtirishning hojati yo'qdi. Shunda o'zi qisqacha bir eslatib o'tayapman Nuri Turkal efendimni. Nuri Turkal efendim ko'pinchalarning xabari bor, ya'ni bizningki g'arb dunyosida, Amerika markaz qilgan g'arb dunyosida tunji qitim qonun bilimlari bo'yicha bu yerda doktorlik unvoni olgan va kasbiy advokatlik qilayotgan bizningki birdan-bir bu yerda qonunshunosimiz, o'zi xalqaro munosabatshunos, shundaqla xalqaro diplomatiya ishlari bo'yicha o'zi bir mutaxassis aziz qarindoshlar, o'zi ham burun Amerika Uyg'ur birlashmasininki raislik vazifasini o'tagan va tunji qatim 2014-yilda Dünya Uyg'ur qurultiyi qurilgan vaqtda shu Dünya Uyg'ur qurultiyining qonun maslahatchisi bu xizmat qildi uzun yil va bu jarayonda mayli Amerikadagi Uyg'ur tashkilotini bo'lsin yoki Dünya Uyg'ur qurultiyini markaz qilgan chet ellarda bo'layotgan milliy harakatimizni nəhayət xalqaro qonun bilimlari bilan, xalqaro qonuniy maslahatlar bilan ta'minlab keldi. Bu jihatda yo'l ko'rsatib keldi va mukammal xalqaro qonun prinsiplarga mos va g'arb dunyosiningki prinsiplarga mos keladigan, dunyo vaziyatiga mos keladigan nizomnomalarningki tuzilishida cho'ng rol olib keldi aziz qarindoshlar va Uyg'ur davosiningki xalqaro siyosatlarda muntazam, sistemalik, rədlik, unumli holda yapılışida nəhayət cho'ng rol olib kelgan bizningki eng iqtidorli bizningki siyosiy faoliyatlarimizningki birisi aziz qarindoshlar. Bunun bu yerda men eslatib qo'yay. Xo'sh, men gapni uzatmay Nuri efendim, sizlarni bu qatimqi masalan Avstraliya ziyoratinglar nima maqsadda olib bordinglar? Bu qanday bir orqa ko'rinishda o'tirib chiqdi bu qatimqi sizlarningki Avstraliya ziyoratingizning boshlanış sababi?
Assalamu alaikum. Ferhat efendim, bugünkü de görünmelerle görüş fırsatı yarattığı için çok teşekkürler. Minnettarlığımı bildirmen. Sizga rahmat. Bu yılın 5'inde şu dünyadaki her kaysi devletlerden Uygur meselesiyle azlık Türkistan meselesiyle pozisyonu tutuş hakkında teşebbüs teklifler bu vaxtlarımızda. Asas cihetten şu Amerika oturuğa çıkıp bu meseleye sahip çıkandan keyin bu nemişki başka devletler Uygurlar oturaklaşkan yıllarda bu Uygur meselesi pozisyonu tutulmaydı diye göz qaraş turganda ne öz içiga algan 5 devlet 5 tüp göz degan bir hukm bar ekan bu devlet bexatarlik nemisida. Bu 5 devletning birisi Avstraliya. Amerika, Avstraliya, Yeni Zelandiya, Kanada, Angliya. Bularda istihbarat ortaklaşış, tashqi siyosat xarakterlik bexatarlik masalalarida o'xshash meydan tutishdak müstaqil ish o'rtaqligini ko'rgandan keyin bu Uygurlarninki ko'p o'tiraqlashgan yerning biri. Ondan keyin bu Amerika bilan bexatarlik va istihbarat ishlarida ishbirlik va bir davlat. Bundan boshqa Xitoy hukumati bilan, Xitoy davlati bilan bir yangi bir tashqi siyosat mezgiliga kirdi. Bu fursatdan yaxshi foydalanish kerak degan ko'z qarash bilan mutaxassislarımızın şu Avustralya'daki aldığın satda Uygur hizmetini kıvatkan kıyımdaşlarla mesleğetleşip biz şu Dünya Uygur Kurultayı bilen Uygur Kişilik Hukuk Projekte bir delegasyon tüzüp verip bir yerde birinciden Uygur meselesinin ki Avustralya'daki hükümetin programısı kirişke ve kirdirişke Türkçülük bir hizmet öteş. Ondan keyin ikkinchidan bizninki bu Avstraliyaning matbuotlarida gerçi ancha-muncha xabarlar berilgan bo'lsa-mu, bu matbuot tarkibidan matbuotning kuchidan foydalanib jamoat orasida bir g'ulg'ula to'plash. Ondan keyin hukumat amaldorlari bilan qonun tuzuvchilar bilan parlament a'zolari bilan ko'rish orqali o'sha Amerikaga o'xshash Uygurlarninki siyasi kelechigini mudofaa qiladigan Xitoy bilan bo'lgan munosabatida yo'l boshlovchilik rol o'ynaydigan bir qonun tuzumini o'tirib chiqarish mumkinmi? Uni sinab beqish. Andan keyin eng muhimi bu yaqinqi g'arb dunyosi bo'layotgan tashqi siyosatga va mush Uyg'ur Sharq Turkiston masalasiga munosabatlik g'ulg'ulalar, matbuotlar berayotgan xabarlar, ichinarliq kechirmishlarni qanday qilib bu bir siyasi tedbir yoki qonuniy tedbirga aylantirish mumkin degan temini markaz qilgan ilmiy tadqiqot suhbatlarini o'rinlashtirishmishdan maqsadida andan keyin eng muhimi shu Avstraliyadagi Uyg'urlar bilan ko'rishish, yuz ko'rishish va ularga hozirgi vaziyatdan bir tushuncha berish. Undan keyin shu hukumat ijtimoiy va matbuot ilmiy tadqiqot o'rinlari bilan bo'lgan munosabat orqali Uyg'ur xalqiga bir umid bu Sharq Turkiston masalasi hozirgi vaziyatning bir hal qilish usulining bo'lish mumkinchiligiga nisbatan ishonch paydo qilish maqsadida bu safarni o'rinlashtirgan. Masalan bu qatimqi safarni Avstraliya ziyaratininki muhimligini eslatib o'tdingiz. Masalan bu qatimqi bu Avstraliyaga qaratgan bu diplomatik safaringlarda bu maqsadga yetdingizmi? Qanday bir uchrashlar qildinglar? Masalan siz deb o'tgan boyqa maqsadlarga yetildimi? Qanday bu konkretni uchrashlar, qanday konkretni faoliyatlar bo'lib berdi? Bu birinchi bu safar şu Abay degan 5 jup ko'z davlatning ichidagi safarning birinchi qismi endi. Qolganini yana boshqa davlatlarga Abay ismat olgan davlatlarga ilib berildi. Endi biz nishon qilgan narsa endi bir necha narsani aytib xo'shallanarli natijalarga erishdik. Arzu qilgan ba'zi ko'rishlarni vujudga chiqmay qoldi. Endi yaxshi bo'lsa biz borgan kuni, biz Kambiraga borgan kuni bu nimaninki millat vakili Michael Denby bu Amerikada
e'lon qilinib ijro bo'layotgan xalqaro magnitskiy qonunninki Avstraliya versiyonini tanishtirdi. Endi hozir bu nihoyatda bo'sish xarakterlik bir natija hisoblanadi. Avstraliya xalqi uchun bo'lsin, Uyg'ur xalqi uchun bo'lsin, hukumat uchun bo'lsin, g'arb ellardagi madaniyatlik davlatlarningki diktator hokimiyatlari bilan bo'lgan munosabatlarda bo'lsin, cho'ng turklik o'ynaydigan bir yangi bir bo'sish xarakterlik bir masala. Undan keyin bu tashqi ishlar ministri bo'lsin, ichki ishlar ministri va davlat ministrligi tabi bo'lgan ilmiy tadqiqot o'rinlaridagi odamlar bilan ko'rishib aytdilarki, siyosat tuzish, siyosiy tadbir qo'llanish jihatlarida fikr almashtirishdi bo'ldi. Hukumat bilan bo'lgan munosabatda ko'rishda yaxshi xo'shatlanarli natijalarga erishdik. Hatto guvohlik berish yig'ini qatnashish fursatimiz bo'ldi. Lekin bu biz shu Kamberadagi kunlarda ikki partiyaning orasida cho'ng ixtilof bo'lgan, hatto yangi saylamga talash tortishayotgan mishnaqa bir mezgilga duch kelib qolganligimiz uchun hozirgi hokimiyat tutgan bosh ministerlar, uning tashqi ishlar ministri, o'qitishlar partiyasidagi partiya boshliq bilan tashqi ishlar ministrligiga o'zini tayyorlatgan xonim bu vaqtning munosabati bilan hozircha ko'rishamaymiz degan narsani dedi. Uni biz siyosiy jihatda hozir tayyorlik emas deb tushunsak xatolashmaymiz. Endi ba'zi vaqtida shu kalendarga, vaqtiga ayirib qo'yib aql kechiktirdigan ishlar bo'ladi. Chunki hozir Avstraliyadagi davlatning ichidagi siyosatda bir xil jiddiychilik bir payt bo'lgani uchun u bo'lmay qoldi. Endi nimaga kelsak, bu matbuotlarda nati keng ko'lamli faoliyatlar olib berildi. Hatto bu nimaninki Avstraliyaninki Financial Review degan bir jurnalida o'sha kunning oldida shunday bir tafsiliy bir maqola e'lon qilindi. Endi bu matbuot jihatdan birdan so'zlab berdi, ko'rilmalarning vaqtini olgan. Yo'q, endi eng ahamiyatli bo'lgan masala nima desam, bir davlatda bir haftaning ichida 4 yerda ilmiy muhokama yig'ini o'rlashtirildi. Bu ilmiy muhokama yig'inininki biri Avstraliyadagi eng kuchli nopozlik deb qaralgan bir ilmiy tadqiqot markazi Lowy instituti bo'ldi Sidneyda. Bu ommaviy faoliyatning birinchisi Avstraliya davlat universitetida bo'lgan. Undan keyin texnik universitetida, undan keyin Lowy institut, undan keyin Melbourne'da yana bir ilmiy tadqiqot markazidan bir universitetdan birlikda o'rlashtirgan muhokama yig'ini bo'ldi. Endi bu necha vaqtni yog'im da'vatimiz. Bu matbuotlarda bo'layotgan suhbat, xabarlar, undan keyin ommaviy so'rovlarda deyilayotgan so'zlar va ifodalanayotgan bu Uyg'urlar ko'rsatyotgan bu esdashlik bir yerga kelib to'xtab qoladi. Endi bu to'xtab qoladigan bu ommaviy suhbatni qanday qilib bir davlatningki siyosatiga programmasiga aylantirish degan nimada bu ilmiy tadqiqot markazlarining think tank degan bir uqum bor. Roli nihoyat cho'ng bo'ladi. Masalan, Washingtonda burun hukumatga xizmat qilgan, hukumatdan kirishga o'zini hozirlayotgan nurg'un mutaxassislar o'sha ilmiy tadqiqot markazlarida ishlab, u orqali maqolalarni yozib, reportlarni yozib, hukumatningki siyosiy yo'nalishiga ta'sir ko'rsatdi. Masalan, bu Uyg'urlar to'g'riliq o'tgan ayning 5-kuni ilmiy muhokama yig'ini ochgan Lowy institut bir necha oyning oldida bu Avstraliyaning yangi bo'lmoqchi bo'lgan prime ministerisi Bill Shorten bundan keyingi Avstraliya Xitoy tashqi siyosati qanday bo'ladi degan temada o'zining tashqi siyosat yo'nalishini ifodalagan bir maydon. Xuddi 10-ayning 4-kuni Amerikaning muavin prezidenti Mike Pence Hudson institutida Xitoy Amerika munosabatining qanday bo'lishining yo'nalishini yo'l xaritasini sızgan o'xshash. Shuning uchun bu ilmiy tadqiqot markazlaridagi suhbatlar ma'lum darajada bevosita bir hukumatningki tashqi siyosatiga, ichki siyosatiga ta'sir ko'rsatgandan boshqa turtkilik rol o'ynaydigan shunday muhim organlar hisoblandi. Endi Uyg'urlarning ijtimoiy hayotimizda bu ilmiy tadqiqot markazlaridagi faoliyatlar nihoyat cho'nqur rol o'ynab ketadi. Ko'pincha vaqtda biz xabarga chiqqan hayajonda yurmiz, lekin ilmiy tadqiqot o'rinlarida bo'layotgan suhbatlarga ancha cho'ng e'tibor berilmaydi. Shu biroz ko'p ezberlab qoldim. Shu anondan keyin yana birisi bu bizning Dunyo urf klublarining raisi ijro
Qurultayning raisi To'lqin Isa, undan keyin bu ijroiya komitetining raisi Ömer Qanat efendiler Uyg'ur jamoatchiligi bilan ko'rishib, ular bilan suhbatlashish, ularning taklif fikrlarini anglash fursatiga erishdi. Shunday yig'in chog'da biz shu partiyaning oldida turgan hukumat amaliyot fursatiga erishamagan bo'lsakmi, parlament a'zolari bilan tashqi ishlar ministri, ichki ishlar ministri, davlat mudofaa ministri xizmat tadqiqotchilar bu yaqinda Avstraliya strategiya siyosat institutining yozgan reportni tayyorlagan kishilar ashlar bilan suhbatlashish, ilmiy tadqiqot markazlarida Uyg'ur masalasini davlatninki tashqi siyosatga ta'sir ko'rsatadigan bir halqalik masalaga aylantirish uchun keng ko'lamli bir haftalik faoliyat o'rlashtirdi. Yig'ib aytganda shunday bir xizmatlarni tugitib keldik. Ham bu boshqa davlatlarga davom qildi. Xo'sh. Nuriye efendim, eğer muvaffak olsanız, ko'zoyningizni ilib etsangiz, eğer çünkü aldığınızda kompüterinki nimasi ekranga ko'zoyningizni tushib oldi, sizni avar qildik, zo'r deb eğer muvaffak olsanız. Xo'sh, Sharq Turkistonlik aziz qarindoshlar, ekran oldidagi aziz qarindoshlar, bu yerda yana qaytarib eslatib qo'yay, programmamizga qatnashgan qarindoshlar uchun bu anglayotganlar, ko'rayotgan Dunyo Urug'u to'rt televiziyasining naq maydon programmasi va hozir bu naq maydon programmasi, suhbat programmasi Amerikadagi xalqaro qonunshunos va tashqi munosabatlar mutaxassisi doktor, advokat doktor Nuri Türkel efendim bilen bulatı bu sohbet. Nuri Türkel efendim siz Avustralya'da uçuruşda, yapış jarayonda, ko'rishda, jarayonda mesela hükümet bilen, parlament bilen olsun, matbuot bilen veya kişilik hukuk teşkilatları bilen olsun. Bir adamda siz nimani his qildingiz? Mesela anlaştığa qaragan vaqtida endi Avustralyadagi Uyg'urlarniki hukumatga o'zining arzu talablarini bir yerda yetkazishi toz yeterli emas ekan. Bu yetersizlik zaten başka davlatlarda yashayotgan qarindoshlarga o'xshash bir yetersizlikninki borlig'ini ko'proq ta'kidlaydi. Hem aşağıdaki hukumatlar hem yerlik kişilik hukuk teşkilatları. Bu meseleге qanday qaraysiz endi? Bunun sebepleri nima? Hukumatning qo'rqishi bormi yo Uyg'urlarda? Bizden Uygur xalqining shu muajiratda yashayotgan Uygur xalqida shu vatandan boshlangan hukumatdan chekinadigan, hukumatdan yukiydigan, hukumatning foydasini bilmaydigan bir tushuncha, hatto xohish deb qarasak ham shunday bir vaziyat mavjud. Unda bo'lishning sababi bu Uygur xalqi azaldan bir hukumatni biz bir mustamlikda yashagan millat bo'lganimiz uchun biz azaldan bir hukumatninki bizni qo'g'daydigan bir vatandoshlik sifatimiz bilan yoki bo'lmasa vaqt kelganda ma'lum siyosiy vakillik qilgan bir organligini his qildiğimiz uchun chet elga chiqqandan keyinmi bir hukumatdan uzoqlashib turadigan, hukumatga berib bir narsa desa ig'irim chiqib qoldi deb angilinib qoladigan yoki bo'lmasa hukumatning menga foydasi bo'lmaydi deydigan shunday bir xohish mavjud. Shuning uchun ham bu Avstraliya hukumatining bizga degandimi, bizning aslida mahallalarga, shaharlarga berib ahvol egallash majburiyatimiz yo'q. Ham unda bir qoida tuzumimiz yo'q. Lekin vaziyatning jiddiyligidan 3 shaharga berib Uyg'urlar bilan ko'rishib, Uyg'urlarning ahvolini egalladik. Agar ashta qilmagan bo'lsak, Uyg'urlar oldiga chiqib, bizga bu dardini nima demaydi ekan degan ashta ifodaladi. O'ylab baqsam bu bundaq ish g'arbiy Yevropadagi davlatlarda mana ko'p hamda. Amerikada shunday mavjud. Bizningki vatandoshlik huquqidan foydalanishning o'zimi inson uchun bir civic rights İngilizce'de bu kanuni nima bu yaz huquqi. Bu ben Amerika'nın vatandaşı, Germaniyanın vatandaşı deb juslam hesap emas. Şu hükümetde işlayotgan xodimlarni bir vatandaş bo'lish bilan o'zininki manfaatiga, ana vatanninki siyosiy kelajagiga xizmat qilishning o'zimi shu vatandoshlik huquqining biri. Bu yerda ben bunu umumiy qilib da'vatlar bizning Uyg'ur xalqi shu ko'chman kallasidan chiqish kerak. Men bir ko'chman, shuning uchun bir bo'lmoq shaxs turishim kerak. Men hukumatning oldiga borsam,
men musulmon bo'lganim uchun menga toza yaxshi ko'ngil bo'lmasligi mumkin degan andishlardan chiqish kerak. Undan keyin bu o'ziniki millat vakili deb turaylik hozircha. Millat vakillarining mushlar shu o'z yashayotgan rayondagi xalqningki hukumatga shu ahuzarni anlatadigan, hayotni qo'g'daydigan bir vakillikni tonish kerak. Mushundaq hozirgi shu ba'zi davlatlarning siyosatiga Uyg'urlarning hozirgi 21-asrdagi qirg'inchilik vaziyatining ta'sir ko'rsatmaslik sababining cho'ng birini men shu Uyg'ur xalqining o'zidan ko'rman chet eldagi. Chunki tegishlik qilinmadi. Shunday. Bu narsa bu umumlashib ketgan bir nima ekan, endi yig'ib aytgan chog'da bu ko'chman shapkasini qalbdan tashlab o'tish kerak. Ikkinchidan hukumatni bir ezguchi bir omil emas, manfaat yetkazadigan, qo'g'dilingan bir omil deb ko'rish kerak. Uchinchidan bu o'ziniki yashayotgan rayonlardagi millat vakillari olsun, boshqa hukumat organlarining rolini to'liq foydalanish kerak. Bu vatandaşlık huquqiga nihoyatda cho'ng bir imtiyoz chet elda bo'ladi biz yashayotgan g'arb ellarida. Shunda, endi masalan bu Amerika bilan Yevropaninki vaziyatlarida biroz farq bor. Masalan, Amerika ko'chman davlati. Unda bo'lgandan keyin uning ustiga Amerikada garajdanlik o'tganda rasmiy qasam berib garajdanlikqa o'tgan gapkan endi. Yevropa elleri endi ko'chman davlati emas. Endi ko'p ballar Yevropaga kelib Yevropada garajdan bo'lgan yoki o'tiraqlashganlar o'zini qandaqdir ko'chmanlik nimasidan pixsikilik bir nimasidan o'zini qutqizam mustasno bo'lmaydi hamda Amerikaga o'xshamaydigan bir taraflar bor. Masalan, Nuriy Turkal efendi bu endi Avstraliyada Xitoyninki ta'siri iqtisodiyotdan bo'lsin, ta'siri nihoyat kuchli hamda shunda onlayn matbuotlardan bu bo'lib iqtisodiyotdan. Bunda bir sharoitda masalan siz bu ziyorat jarayonida Avstraliya bilan Xitoy munosabatlarida Sharq Turkiston masalasiga munosabatli qanday foydali omillarni ko'rdingiz, qanday foydasiz bir omillarni ko'rdingiz, nimalarni sezdingiz bu jarayonda endi? Bu Xitoyning g'arb elleridagi Avstraliya bo'lsin, Kanada bo'lsin, Amerika bo'lsin, boshqa Yevropa davlat bo'lsin, bu bir necha yilning ichida bundaq bu sistemninki ijtimoiy, texnika, ticari ve hükümet sistemining ichiga singib ketadigan bir tasodifiy bo'lib qolgan yoki qisqa muddat ichida shakllanib qolgan bir omil emas. Shunda bo'lgani uchun Avstraliya bo'lsin, Amerika bo'lsin, Kanada bo'lsin, hamda o'ttirdi ko'proq shu 3 davlatning ismi chiqyotdi Xitoy bilan bo'lgan ziddiyatda. Bu bir davlat darajalik, xalq darajalik bir uyg'unishning bog'liqligini his qildim men. Masalan, Avstraliyaning shu ilmiy tadqiqot markazlarida biz 4 faoliyat o'rlashtirib bergan şu tədqiqatçıların, şu mütəxəssislərin mən bir professorlarla yüz durub görüşüb baxqan. Qalğanın heç qası bilən burun yoki 100 tane yoki bir telefon e-mail baxqan insanlar. Şu biz bardığımız ne dep? Bu şu Xitay siyasetinde Uyğur meselesining bir muhim meseleге aylanğanligini tashqi sebeplarning arasida bu bir yük emas. To'g'ri ishlatilsa foydali bir omillikni tushungandan keyin bular darallam xuddilikqa bir narsa ehtiyoji vaqtida oldiga bir narsa chiqib qolgan bir muomalani ko'rdim. Endi bu pozitsiyadan bo'lsin, qizg'in masalan, qiziqishi. Va undan keyin bu ommaviy so'rovlardagi xalqninki bu masalaga nisbatan tutgan istoshlik pozitsiyasi bo'lsin va shaklda so'zlashgan mutaxassislar bilan bo'lgan suhbat hukumat bo'lsin, bu yerda bir uyg'unishdanki bu hozirgi status quo deydi inglizcha, hozirgi bu mavjudiyatning davom qilib bo'lmaydigan bir mavjudiyatligini, buniki bir davlatning bir xalqninki bir mustaqillik mevcudiyetiga tahdid oldigan bir narsani kiyayotgan İngilizce sovereignty deymiz, bu Uyg'urcha mustaqillik deb tarjima qilsa bo'ladi. Bu asta-asta kirish orqali tomolarak kirib, bu jamiyatning bir ijtimoiy fabrikni, undan keyin hukumat sistemasidagi davom qilayotgan bir sog'lomlikni, tijoriy dunyosidagi kapitalizm sistemasini o'zgartib boshqa qilayotgan tamshilishlarni, texnika o'g'irlashlarni, ondan keyin yerlik universitet, gez jurnallardan foydalanib, Avstraliya xalqining
ko'z qarashini, o'y fikrini o'zgartirish urinayotganligidan norozimanlikni, rahatsizlanayotganligini ko'rdik. Ham bu yerda o'shkinlarning biri chet elninki ta'siriga inkas qaytarish qonun degan men buni bunda zag'irtirda tarjima qildim. Deb biryaptim. Mesela bir yeni kanun amalga chiqdi. Bu qonunning amalga chiqishimi, amallishi. Bu maxsus Xitoyga qaratilgan bir qonun. Endi mushundaq bir vaziyatda Uyg'ur masalasi nega o'rdi deganda, Uyg'ur masalasi burun bir inson haqlari masalasi edi. Hozir bu geopolitical masalaga aylandi bu. Xalqaro darajada. Bu Uyg'ur masalasi burunlarda xalqaralashdi deb o'ylaydik. Hozir endi rasmiy xalqaralashib bir programlashga kirdi. Endi bu mushundaq jiddiy bir vaziyatda Kanada bilan Amerika nima Xitoy arasida bo'lsin yoki Avstraliya bilan Xitoy arasida munosabat bo'lsin yoki Xitoy tarafdan yo Amerika tarafdan bu masala cho'qim o'tirg'i chiqimiz bo'lmaydigan bir strategik geopolitical masalaga aylandi. Endi buni Avstraliya hukumati shu xalqning himayasi bu yaqinda saylan bo'ldi. Şunu siyasetçiler mançımıç oturga çıkıp Uygur meselesi ifade bildiriyordu da. Bunu yaxşı faydalanışligine bunu bir ahlaki, vicdani, bu bir prensip, devlet takıştırgan mesele kötürep çıkarılsa, özünün devletindeki Uygur vatandaşlarının hukukunu, qoğdaşını bir mecburiyetini icra kılarsa, bu Xitaylan bo'lgan bu ixtilafda hazır devam qilayotgan sürkülüşte bence bir yaxşı netice çıkadigan bir amil deb o'ylayman. Bu Uygur meselesi olsun ya başka mesele olsun prensip meselede çim tuğan adam hükümet, hakimiyet ahırda ustudu. Nur efendim, naydı güzel, yaxşı izahat verdiniz. Mesela bu Avustralya ziyaretiniz jarayonida mesela şu Şarq Türkistan meselesi de Avustralya hükümetinin Xitoyga nispeten Şarq Türkistan meselesi de olsun veya ki Şarq Türkistan'daki ceza lagerleri meselesi de olsun diplomatiya, siyasi jihatdan veya ki kanuni jihatdan qandaq bir Xitoyga qandaq bir javob qaytaradigan, qandaq bir inkas qaytaradigan dek turdi, qandaq bir to'yga keldingiz bu jihatda. Bir inkas qaytarish imkoniyati bormi mesela? Bu abay degandek ilk 5 göz devlet degan devletni Amerikaliklar bir plan bilan o'tirib chiqargan. Uningdan asosiyatan istixborot nemisini ko'z yani bu neymiş ki bu sözünü qayta tekrarlaysiz deganda Avstraliyaning bir tashqi siyosatda bösüş xarakterlik bir pozitsiyaga erish uchun bu Amerikada nim bo'ldi uningga bog'liq. Amerika hukumatiningki qanday pozitsiya turishi Muşu özünün ittifaqdaşlarınınki bu meseleyi tutkan pozisiyasiga bevas ta'sir ko'rsatgan masala. Bunu biz 11 ayning 6'sı UPR'da ko'rdik. Gerçi Amerika aldığı chiqmagan bilan özünün ittifaqdaşlarının Uygur meselesiga pozisiya tutqizdi. Ondan keyin Beijing'deki 15 elçinin yazgan Kanada'nın yetakchiligi bo'lgan bu Xinjiangga olan ko'rishish talabini şu bir naiti planlıq orlaştırılan bir işlep qarayman. Çünkü bek Amerika aldığı çıkıvarsa Xitay bu Amerika bizni bölüş üçün bizni bölüş üçün Xitay'ın acizlaştırış üçün dünya sahneye çıkışını tizgirleş üçün Amerika bayraktarlık kıvatıda deydi. Lakin Amerika hazır şu dünyadaki orchestrated, şu sistemleşip bundan bir kuruluş asasında project asaplanışı. Şu Amerika'nın yetakçılık kıldığı bu vatandaşlıkını ben köreledim şahsen. Şu anda Avustralya'nın bir aldığı çıkıp bold, naiti, mükemmel, naiti ve katı pozisyonda duruş için Washington'da nim buluşu naiti moyum. Bu neslendilik siyaset degen müşünak oldu. Elbette. Bir kişilik hakimiyet aldığı yetakçılık onunki irqiy jihatdan, tarixiy jihatdan, madaniy jihatdan, qimmat ko'z qarash jihatdan o'rtaqlik bo'lgan davlatlar oldinga chiqib uning ifoda bildirdi. Masalan, Global Magnitsky qonunni ijro qilishga boshlagandan keyin bu g'arbliklarda bir ko'z qarash va men ustalda eng oxirida kelib o'tiribman yoki bo'lmasa bir narsani desteklashga tegishli ishni men eng oxirida imzo qo'ygan kishi bo'lib qolmay degan bir mantiqis bor. Shu bo'yicha hozir Global Magnitsky qonuniga ilqi sahib chiqadigan davlatlar ko'payyapti. Masalan, o'z vaqtida Amerika o'tirg'i chiqargandan keyin Kanada chiqadi, Britaniya chiqadi, ondan keyin Estoniya chiqadi, endi hozir Gollandiyaning yetakchiligida
Germaniyanınki ma'qullığida Yevropa Birliği'de mi Global Magnitsky Kanunu'nunki Yevropa Birliği versiyonunu o'tirg'i chiqarmoqchi. Endi davlatlarda mundaq bir faaliyet bo'layotgachqa Avstraliya millat vakili Michael Denby 12 kuni bu nimini 12 kuni bu Avstraliyanınki nimisini Global Magnitsky Kanunu aldırı çıkardı. Yani bu nimiş ki misal alırsınız degende bir yerde bir coalition deyimiz coalition var. Bir yerde bir ortak communication var, söhbet. Ortak bir plan tutuş var. Çünkü bu Şarkı Türkistan meselesi hazır bir iki devletin arasında söhbetleşip, işini koyup oturup, ya ki birisi yüz verip, ya ki birisinin konulayıp kılgayada ötük etti. Bu halkara bir krizis bu. Bundaq bir halkara kriziste burun tarixte tekrarlanan narsa tekrarlanıp kalsa, öz vaqtida Amerika'nın çekilisi kelgan Yahudilarni qaytarib o'tib, o Yahudilar o'chaqda o'zining hayotining oxirini ko'rganlik sababini Amerikaliklar Yahudilar hozirgacha ko'ngil qarz bo'lib qolgandek ish bo'lmasligini oldin olish uchun bu madaniyatli dunyoda bir so'z va ish aqlda birlik kelib bir harakat qilayotgan bir ahvol. Endi mush harakatmi Avstraliyanınki qandaq bir pozitsiya tutishi, chunki bir kichik davlat, ham kichikligini yerzimin emas, nopos jihatdan. Endi Amerikada 330 milyon odam yashaydi. Nopos selishtirsa 10%ga bo'lmaydi, masalan, Avstraliyaning noposi Amerika noposininki. Bunda avvalida bu Osiyo Pasifik rayonidagi bexatarlik masalasi, Xitoy bilan bo'lgan munosabat, Yapon, Amerika olsun, Xitoy olsun, yoki bo'lmasa bu ASEAN, APEC a'zo bo'lgan davlatlarning Xitoy bilan bo'lgan munosabat Amerikada qilgan narsa. Shuning uchun endi kelajakning qanday bo'lishi Amerikaning qanday pozitsiya tutishiga bog'liq. Albatta, Nuriy efendim, to'g'ri deysiz haqiqatan. Bu butunlay bu Amerika'da dünyanın siyasi iqtisodiy harbiy markazi. Onun için Amerika'nın keviyat tashqi siyosati nurg'un davlatlarga bevosita ta'sir ko'rsatasiz degandek. Nuriy efendim, masalan, sizce bu Avustraliyadagi Uyg'urlar bu Avstraliya hukumatiga qaysiyatni qanday moslashi kerak? Masalan, bu yerdagi tashkilotlarimiz bo'lsin va yoki siyosiy faoliyatchilarimiz bo'lsin, qaysi shaklda harakat qilib texnik unumli qildi? Bu jihatda bir tavsiyalarınız bormi sizniki? Ularga. Bizniki bu vatandaşlar ilk abayımı sözlep ötkendek özünün vatanideki vatandigini adapted yeni vatandaş olan devletlerdeki hukukun kanunu imtiyazlarından to'liq foydalanmadınız. Mesela hazır Avustralya'da mındaq bir özel şarait var. Şu aldığımızki yılınki bahar aylarında bizning bahar ayı bulanın küz faslida saylan bo'lmoqchi. Bu siyasetçilik sahneге chiqishning oldida bu shunda ihtiyoç Avustraliyada ovoz berish majburiy. Amerikadagi ixtiyoriy emas. Majburiy bo'lgandimi qaysi partiyaga qaysi birisiga ovoz berish bu xalqninki, vatandaşning o'zininki erkinligidagi ish. Endi hozir bu bir partiyaning kuchi azizlab, yana biz o'tirg'i chiqayotgan mezgilda bu ikki partiyaninki arasidami Uyghur meselesiga, Şarkı Türkistan meselesiga pozitsiyasining kuchlik ojizligini ko'z tutib turib, biraz siyosiy tadbir qo'llanishi kerak. Masalan, hozirgi hokimiyat yaxshi ega chiqanmidi? Qandishi turmoq kirib qolsa, shuni yozg'icha oshkorlamadi va uning bir tadbirini qo'llanmadi. Siz o'ylab beqing, boshqa davlatlarda shunday 3 vatandishini so'lab qo'ysa hozirmi 6dan da ortiq mengülik turuş imtiyazı erişken, yeşillik kartı ve Avustralyalik Uygur lager diken. Yani muşundak avalasında bu hazır hakimiyet, hazır hükümet, Scott Morrison'ın hükümeti bence yeterlik vatandaşlara yeterlik sahip çıkamadı deyip qarayın. Bunu ben matbuatladım dedim. Onun diken muşunu faydalanıp durup karşı partiyane gıdıklaş gerek. Sen çıksan sen çıkandakin bu mesele qandaq oludu. Qandaq programların var. Şu Avustralya'daki Uygur teşkilatla aldığı hizmet qilayotgan Uygur vatandaşlar bir qitim emas, ikki qitim emas, hem hazır u yerda yozliq ta'til bo'lgandan hukumatlar, maktablarimiz ishdan ta'til mezgiliga o'tdi. Yangi yildan keyin bir ayrim guruh tashkillab bu saylovning oldiga ikki partiyaning shu tashqi siyoset xizmatini qildigan odamlar bilan ayrim ko'rishib
Bu Uyghur meselesine yeni partiyanın qaysı sənin çıxışdan qat'i nəzər Uyghur meselesine Avustralya Xitay tashqi siyasetideki bir mühim bir programı kirgizish gerek. Çünkü hazır bu ikili partininki müştaq bir ammaviy destekka, himoyaga ehtiyojı var bir halqılık pey. Saylam ötep ketgandan keyin bu yo'lni menish biroz ters to'xtaydi. Mumkin emas degan gap yo'q, ters to'xtaydi. Siyasetçinin sənin çıxırışının aldıda onundan söz və vədi ivilish sənin çıxıb olğan işkini çekimden bu Avustralya'da şu qarab baxsam şu lager ceza lager meselesinde ziyankeş uçurgan vatandaşlarının nisbeti en köp devletinin birinde göründü bana. Söhbetlerimiz bolsun ve vasıtılık yollarla ilgilengen uçurlar qaraganda. Muşundaq bir vaziyette 4-5 adamның aldığı çıkıp özününki aile havalını sözleşiyor. Bence biraz ecepminlerlik iş. Yani bu işte de hazır aldığı çıkıp ailesinin özünün keçirmişini zarkuatkallarını başkalardan köş gerek. Anandakin üçüncüsü Avustralya'da yeni yetilgen yaş ösmirler cengi var kız yigitler varken ularla bir görüş fırsatımız oldu. Ular özünün şu İngiliz tilideki kabiliyetinden faydalanıp kenkülen teşvikat edip veriş gerek. Çünkü bir yerde halk taza yeterlik bu Şarkı Türkistan meselesiga hazır kılmış ceza lager meselesi feten düşünç taza tas çunqur emasken. Bu yeni davrning balları bizi açkan yığınlar geldi. Nayt yaxşı suallarını sordu. Muş küçtümü yaxşı faydalanıp giz jurnallarda maqalalarını yazgızıp mektepler leksiyani o'rlashtirib jamoatning matbuotning hukumatning kuchi bilan bu yerda bir potensial borligini his qildim men. Rahmat Nuri Türkel efendim mesela hazır qaraydigan bolsanız endi siz köprek bu iş saati köprek tirişçilik gösteriyorsunuz. Hazır bütün dünya matbuatlarda bu Uygurlar meselesi, Şarkı Türkistan meselesi, bu Şarkı Türkistan ceza lagerleri meselesi dünya matbuatlarda nayit keng dairede. Biz bu tasavvur kılanmagan derece nayit keng dairede yayılıvattı. Bu şu halkara matbuatlarda bu keng dairede yayılışı bu Uygurlar meselesi. Bu Şarkı Türkistan meselesiga qanday bir bevosita ta'sir ko'rsatdi shu xalqaro matbuotlarda nayit ko'p yer elishi Şarkı Türkistan meselesiniki. Ben bu şu Amerika'da yaşatmış 24 yıl olaydı da hayatımın yerimine bir şeyde ötküzdüm ben. Ben hayatımda ben hazırkıda muş bulup ötken ki 8-9 ay mabeyinde görünüp atkan bu matbuat kızgınlığını körme dep oylap bakmagan. Mesela bu hazırkıdaki bu mesela şu Washington Post'un özü dilan 4 ettim. Zor sizden de bu şu axbaratçılıq kəsbindən mütəxəssis kəsbiniz. Bu bir gizdən şu təhrirlərinin namı bilan obzor izləş asan iş emas bu qərb əllərdə. 4-incisini gördük yaxında. Endi hazır şu qərb əllərdəki bu Amerikan mərkəz qılған mətbuat orqanlarında bir xil rəqabət kögəndək. Mən qapqanmay. Yeni məzmunlarını çıxırıb bəzi mənim ularla şəxsi, kəsbi münasibətlərim bolğan üçün söhbətlərdə bolma, paranlaşma yeni temalarını tapıdı bular. Mesela ballarını anladığın ayrı bir meselesi olsun. Onundan keyin şu garip ellerde yaşatkan siz bizge okşaş Uygur vatandaşının ki ruhi cihetki izlişi, endişi okşaş meseleler olsun. Bu Xitayla bolğan ticari jangdaki Uygur meselesi olsun. Bular özleri ajnayt kenkülenlik hazır endi bu Şarkı Türkistan'da bu atkan bu hazırki bu milli kırgınçılık toğrusida yazılmagan tema makamıdı. Endi en yeni tema tünügün New York'ta Amerika şirketlerininki Xitayda Şarkı Türkistan'da ticaret kılatkan şirketlerinin süksüz tuğandan başka Xitay hakimiyetiga yardım kılatkanlık tanqid kılıngan McKinsey'de bir danışmanlık şirketi var. Onu tanqid kılıngan bir makale yazıldı. Endi bu yerda bu tema mı kengiyotadı. Burun insan hakları yazıldı, tilini sözletmeydi, namaz okutmaydı, onu kılmaydı, bunu kılmaydı degan gaplar var. Hazır bu matbuatninki xabar berish dairesi bütün burun bucakning hammasiga beryapti.
Shuning uchun endi mushundaq bir afzal sharoit biz bu bugungi suhbatning temasi mushutdi. Bu uzunga davom qilmaydi. Bu uzunga davom qilmaydi. Bu matbuotchilikda siz bilasiz, xabarning qimmati yo'qolgandan keyin xabarning qimmati yo'qolgandan keyin xabarning qimmati yo'qolgandan keyin bu muxbirlarmi avarlar bezib tushmaydi. Shunga shu tömeni qiziqdi so'q degan so'z bor. Hozir qilmish jamoat qiziqishini, hozir qilmish matbuot berayotgan shu xabarlarni, har turli xabarlarni qanday qilib bir nimaga aylantirgan bo'ladi, bir siyosiy tadbirga aylantirib bo'ldi degan narsani ko'proq o'ylashimiz kerak. Bizning Uyg'ur xalqimiz shoir ko'p chiqadigan, bir hayajon, hissiyatchan xalq, romantik xalq. Bu bir yerda mening ismimni chiqarib gap qilibdi, Uyg'urlar xabar berib turgan hayajon bilan to'xtab qolmaslikninki oldini olish uchun bugun sizdan bu suhbat o'tkazyapmiz. Endi bu matbuot abay degandek bir tarixiy vaziyatni ko'ryapmiz. Lekin bizningki Uyg'urninki o'rlik Sharq Turkistonning o'rlik harakatini dunyoga anglatish yerdan o'tib hozir qanday tadbirlar bilan nima natijaga erishishimizga yerda turishimiz kerak. Masalan, Nuri efendim bazı mesela chet ellar faoliyatda turayotgan Uyg'ur tashkilotlari bo'lsin, yoki siyosiy faoliyatchilar bo'lsin, shu chet el matbuotlaridan unumli foydalanyapti. Hozir masalan bu yerda saqlanayotgan yetishsizliklar masalalar nima sizcha? Shu chet el matbuotlarining foydalanishiyatda. Chet elning matbuotlaridan foydalanishyapti. Chet eldagi bu g'arb ellardagi muxbirlar siyosatchi emas. Muxbirlar hikoya anlatadi. Siyosatchilar u hikoyada qonuniy tadbirlar, siyosiy tadbirlarni o'rtaga chiqaradi. Shuning uchun bizningki Uyg'urlardagi yetarlilikning eng chong biri qandaqdir matbuotni o'ziningki ahuzarni anlatadigan bir do'stidek, bir tashkiliy organdek ko'radigan bir xohish bor. Matbuot organlari o'zining person yozma shaklda yoki TV'da, radioda buni siz yaxshi bilasiz, o'ziningki bir yetmoqchi bo'lgan nishoni bo'ladi. Ba'zi xabar organlari bu prinsip jihatda ya solchilikni, ya o'ngchilikni yoki boshqa bir turni chiqish qiladigan pozitsiyada bo'ladi. Bizning bu yaqin yog'i ba'zi narsalarni ko'ryapmiz. Berilayotgan narsalarda det anglatish ko'p, taklif fikr az. Det anlatadigan yerda mencha o'tib ketdik deb o'ylayman. Dunyoda Amerikaninki tashqi ishlar ministridan 800 mingdan 2 million qadar odamning tutilganligini bizning istixborot egallagan ma'lumotlarimizni to'nib yetdik degandan keyin bu suhbat shu yerda mencha yetadigan yerga yetdi deb o'ylayman. İstihbarat orqali egallagan uchurlarimiz qaraganda 2 milyon yaqin Uyg'ur lager degan so'z endi bir millatning yo'g'on bir nisbati. Shuning uchun shaxsiy narsaga jihatga hikoyajiq anlatilsa, ondan keyin ko'proq taklif fikrlar o'tirib qo'yilsa, matbuotning kuchidan texmo ko'p foydalangan bo'ldi deb o'ylayman. Ondan keyin yana bir narsada saqlanayotgan bir masala bor. Matbuot ishlatadigan so'z kelimalarga ba'zilar tushunmasdan hayajon bilan hissiyatlar ma'mul qilib, undan keyin shu menga o'xshash shvart olimidi, bu matbuotda shvart oladigan yer emas, shvarni namoyishda olaymiz. To'g'ri deysiz. Matbuot degan g'arbning matbuotiga chiqib, mubolag'a aralashsa yoki bo'lmasa Xitoy aytlayotgan so'z iboralar kelimalar so'zlasa, men sana demadimmi? Bularninki meydoni shundoq, niyati shundoq degan qaytarma zarbaga o'tishini o'ylab turib gap qilish kerak. Agar tushunmagan vaqtida bildiganlardan so'rash kerak. Shunga bu matbuot ishi degan bek nozik narsa. Bu degan siz bilasiz, axborotchilik degan bir xabar bilan yoki yozgan bir narsa bilan, yozilgan bir narsa bilan ma'lum siyosatchininki oldiga keyin ketib qolgan ishlarni g'arb dunyoda ko'p ko'ryapmiz. Masalan 2016 yılında hozirgi Amerika prezidentining bir vaqtida bir avtobusda so'zlagan so'zininki haftalarcha, kunlarcha, hatto buning prezident saylanmasligiga sababchi bo'lgan bir ahvolning yuzlanishiga
ketayotganligini ko'rgandik. Shuning uchun bu matbuot bilan bo'lgan munosabatda pak tasavvurni, mantiqni, ondan keyin ko'pincha vaqtida o'zini emas, anglag'uchiga bildigan ta'sirini ko'z tutib turib, va Uyg'ur anglag'uchiga emas, Uyg'ur bo'lmagan anglag'uchiga, Uyg'ur bo'lmagan ko'rarmanga. Chunki bizning vazifamiz hozir Uyg'urga datanglitish emas, Uyg'urni xo'sh qilish emas, Uyg'urning shuariga chavoq chelish emas. Va Uyg'ur bo'lmagan insonlarni qanday qilib bu masalani Uyg'ur ko'zi bilan ko'rish, insoniyat ko'zi bilan ko'rish, insoniyat pozitsiyasi tutish, xalqarodagi bu o'zining imtiyozidan foydalanib, hozirgi krizisni qanday to'xtatish, eng muhimi Uyg'ur sipiga bularning kirishiga tashabbus qilishdak bunday ko'z qarashlar o'tirg'i chiqib tashviqot bo'lishi kerak. Shuning uchun endi bu vatandu desangiz yaxshi bo'layotdi, lekin yana ishlar ko'nglimizdagidek mukammal yerga taqkamidi. Nuriy efendim, to'g'ri, siz nayt yaxshi dedingiz. Siz masalan 8-yangi 22 kun BBC'ye qattiq suhbat programmamizda izoh qilganingizdek, siz bo'lgan xalqimizning ovozi bo'lib kelyapsiz. Bu shu keyingi mezgillarda nayt ko'p degan eng asosiy nopozlik matbuotlarda Al Jazeera bo'lsin, BBC bo'lsin, nurg'un matbuotlarda, chet el matbuotlarda Uyg'ur xalqininki o bo'lgan Uyg'ur xalqining ovozi bo'ldingiz va jazo lagerlarida azob uqubat chekayotgan millionlagan xalqimizningki yurak sadosi bo'ldingiz. Bu yerda bularninki sadosini bu yerda aks ettirishib keldingiz va bu yerda nihoyat chiroyli, albatta men bir jurnalist, 35 yillik kasbiy jurnalist bo'lish sifatim bilan sizningki u yerdagi qo'llanadigan talabbuzingiz, demak, yuksak darajadagi diplomatik til, bu nihoyat muhim hamda nihoyat güzel bir taktik qo'llanasiz. Siz hamda shu chet elda bizning muajiratda nihoyat yuksak darajada, nihoyat yuqori darajada, yuqori saviya bilan bu Uyg'urlarning davosini anlatib kelayotgan barmoqli sanig'idek bir qancha odamning birisi hamdasiz. Shuning uchun muajiratda yashayotgan qarindoshlarimiz sizni nihoyat faxrlandi. Siz bu jihatda o'zingizningki masalan bir taktikalarni qanday bir taktik qo'llanasiz, qanday bir diplomatik til qo'llanasiz, bu jihatdagi tajribalaringizni so'zlab bersangiz, chunki bu keyingi bir programmamizda qo'llangan ba'zi taktik, ba'zi uslubingiz ba'zi qarindoshlarimiz balkim xato bir siz biroz qisqacha eslatib o'tganda xato ba'zi tushunchalar va o'rinsiz talash tortishlarning chiqishiga sababchi bo'ladi. Bu haqda bir siz o'zingizning bu haqdagi nimasini so'zlab bergan, tajribalaringizni so'zlab bersangiz deyman. Endi bu g'arb matbuot bilan bu birlikda umumiy jihatdan public speaking de bu so'zlash uchun bir ikki kunda yoki bir ikki material ko'rishlar bu yetildirilgan bir narsa emas. Buning yillar ketadi. Siz bu axborot sohasida uzun yil ishlagandan buni yaxshi bilasiz. Undan keyin bu axborotchilarningki, bu matbuotchilarningki sizning ko'rishga talab qilgan vaqtida yoki ko'rishning oldida sizga nima savol so'raydiganini undaq oldini ola ta'minlaydigan ish bo'lmaydi. Faqatlan temisini palonchi masala to'g'risida so'zlashimiz deydi. Umumiy shu degan masala to'g'risida keng ko'lamli tayyorlik qilib kirish kerak. Endi bu tayyorlikni her taraflik tayyorlik qilmasa, chunki ba'zida tuyuqsiz o'ylamagan yerdan masalan jonliq TV programlarida o'tirg'i chiqib qoladigan ish bo'ladi. Endi meningki men bundan oldin olish uchun men ko'pincha vaqtida shu program ishlatgan mezgilda kun olsun, ay olsun, xalqaro vaziyatda Xitoy vaziyatida, Uyg'ur vaziyatida shaytamga aylantirib olaman. Buni yenglab turman, yangi kun har kuni. Ikkinchidan bu Uyg'ur masalasini, Sharq Turkiston masalasini bu ajnabiylik anglatgan chog'da faqatla bir yot millat, uzoqdagi bir xalqninki yoki bir mamlakatning, bir davlatning masalasi emas. Buni bir o'ziga bog'lantisi bor bir masala qilib anglatdi. Masalan, vijdoniy masaladan bo'lsin, tarixiy masaladan bo'lsin, ijtimoiy masaladan, oila masaladan. Eng oddiysi bu normal kishilik masalan. Oldingi kuni bir Avstraliyaning muxbiriga ben shu Yiğit bayram bilan xo'sham yo'q. Men Yiğit bayramida ota-onasi bo'lgan bir bayram bo'lgani uchun shu bizning yurt teshidagi, vatanning teshidagi muajirat Uyg'urlarga o'xshash meni eng g'ayratlik bosilgan vaqt. Mening ba'zi amerikalik do'stlarim ota-onasiga shu bayramlarda, Yiğit bayramlarda birga berib vaqt o'tkazsak, avarliq deydi. Sen berib chiqroq vaqt
ötkizgende teşebbüs qilma, anang dadangga telefon qil deb teşebbüs qilma desem, muxbir nayet hayajonlandi. Mushundaq bir oddiy kelib qoldinglarmi deb. Mushu bağlantısı var degan narsa mushu. Masalan, Yahudilarning kechirmishini, shu kechirmishini tasvirlangan bir shu so'zlarni bir o'ttirg'i chiqarish orqali yoki kelajakda qanday farzandlaringga, oilangga qanday bir kelajak talab qilsa Siz bilib etdim Nuriye efendim texnik sebepten hoş davamlaştırma avazınız da obdan kilovatıydı. Nuriye efendim emdimesinden hazır hoş. Körürmenlerini Hoş. Şu körürmenlerin anlıqçılarınki hayatıga bağlantısı var meselini götürüp çıkış gerek. Andan keyin üçüncüsü delillerge diqqat qilish kerak, mubalag'lashtirmaslik kerak. Shunda. Bu yaqinda bir necha odamninki so'zlagan so'zlarini angladim, mubalag'a ig'ir. Masalan, shu Uyg'urlarning nopos masalada bo'lsin, bundan keyin bizningki hozir lager kirib ketganlarningki persentida bo'lsin, bir ajitsiz bir mubalag'a bor. Chunki hozir 2 milyon davlatida Amerikaliklar 2 milyon emas, 2 ming odamni millat va din sababidan so'rab qo'ysa 200 odamni, 20 odamni, ashun o'zi ham xato aslida. Bir millatni yer yuzidan yo'qitaman deb, bir millatni yer yuzida yo'qitaman deb qilayotgan mushtaq sistemlik, maqsadlik ishning o'zining ochiq anlatishining o'zi ham ittifoqida aslida. Unda qilqi mubolag'a qilishning hojati yo'q. Ondan keyin yana bir muhim yeri bu nimalarda matbuotlar bilan bo'lgan nimada munosabatda shu ba'zi o'zi newsworthy deymiz, xabar qimmati va uchurlarni anglagan aman tonish bilishlar bo'lsa shu xabarni shularga xabarlantirish ishimi nihoyatda muhim. Men jiq ashtaq qilaman. Yangi bir narsa anglatsam, ba'zi muxbirlarga o'zim anglatdim. Masalan, hozir siz degan programmani o'zim ashlarla aloqa orqali ishlatgan. Qozog'istonga berib, ashadagi Uyg'urcha bizlar. Endi bu söz ibarələr ilə bu bək mühim nəsə. Mən fəaliyyətçi emas. Mən aktivist emas. Mən elə o aktivistlərin işlətdiyi sözlərlə mənim sözümdə fərq olish kerak. Mən bir advokat. Mən özümdə Uyğur xalqının advokatı deyə bilməm. Mən Uyğur xalqının Xitayının ayıplaşıga cavab verdiyi xalqının xalqara sənətki hüququnu qoğdaydigan bir insan deb bilaman. Onun üçün mən talağa çıxıb şuvarta olaydigan bir narsa. Əgər məndən şuvarta olashni kutgan bolsanglar, siz başqa yoqqa qaranglar. Mən o şuvarta olaydigan şuvarcha emas. Shuning uchun mening ishlatadigan so'zim, mening deydigan o'tir qo'ydigan mavqeim o'xshamaydi. Men buni 15 yillik aran yetildigan bir tajriba asosida yetildigan bir uslub. Men shu bo'yicha Uyg'ur xalqininki dunyo xalqaro sahnasida yoki simosi bo'lsin, manfaati bo'lsin, qonuniy huquq bo'lsin, qonun yo'li bilan, diplomatik yo'l bilan, so'z bilan qo'g'daydigan bir inson. Shuning uchun ko'chi mahallining usuli bo'yicha mendan unda so'zlarni kutsanglar xatolashgan bo'lsizlar. Ma'ni ba'zi ko'rilmalar meniki nimamdimi bilish kerak. Ondan keyin men so'zni ibora ishlatgan ommaviy diplomatik söhbətlerde bulduğan sözlerini işletim. Mesela aldığım political autonomy desem, nurgun kişiler hayacanlanıp gitipti, hayacanlanmanlar. Political autonomy degen söz, Google deydiğen bir narsa var, belki bu meni tanqid qilayotganlar bilmeslik mümkün. Google degen bir narsa var. Google'a girip political autonomy deb yazsa, şu political autonomy degenin ma'nosi mustaqillik degen gap. Bir narsani bilmeslik ayıp emas, bilishga tirishmaslik ayıp. Amaqatlik buzg'unchilikni o'tirib chiqargandan boshqa bu xatarlik narsa bu. Lekin durustlikninki chek bo'lmaydi. Millat uchun vaqirdim deb bir qo'lda Qur'onni, bir qo'lda Sharq Turkistonning bayrog'ini ko'tarilib, og'ziga kelganda deydigan ishni qilsak bo'lmaydi. Bu narsada diqqat qilgan narsa. Yana bilsa ham bu millatninki men u yoki jiddiy usulda yoki informal deyemedim Uyg'urchasida informal bo'lsin. Hozir vatan xalqininki gapini qilayotgan bir shaxs bo'lganim uchun mening vatandoshimningki ma gaping nimiti u nimiti deb so'rash haqqi bor. Mening ularga javob berish majburiyatim bor. Lekin deyotgan gaplarning so'zlarning mundaqlam o'tirg'i chiqib qolgan
Cana otura ya başka bir usullardan çıkıp bakanda düşenmeslikten teşebbüs kılma. Bir yerde birlikte hemmeden kabul kıla alaydıgan, anlagan çağda tigigi düşünüdügan bir söz ibareler var. Mesela bu ben İngilizce'de final solution never again degan iki sözden yamancık işiltme. Final solution degan bu mana sözge keldiqim de işiltilgan sözge. Eğer final solution degan söz ne? Sözme söz qarasa İngilizce'de en ahirki meseleler qilish usuli degan söz. Bu söz ne? Tarihi okugan adam, Yahudi o'paqan adam, Yahudining izlishini tadqiq qilgan adam anlaplam tushunaladi. Ben u yerga berib Hitlerninki Nazi Germany apirib 90% Polshalik Yahudini o'choqqa tashlagan, Yevropa nombosininki 4dan 3'ünü ötügen deganning chiqarishning ahamiyati yo'q. Anglagan adam final solution degan so'zni anglasa tegi yetidi. Undan keyin never again degan bir so'zni ko'p ishiltim. Never again degan qayta takrorlanmaydi degan so'z. Ikkinchi dunyo urushidan keyin Yahudilar qirilib ketgandan keyin dunyo xalqi yangi bir xalqaro sistemda o'tirg'i chiqargandan keyin mushu ikkinchi dunyo urushidagidek Osiyodagi Yaponninki yapılgan bo'lmasa tashlagan masala bo'lsin, yoki bo'lmasa Yevropadagi Nazi Germany'ninki urushlari bo'lsin, bunda millat irq sababidan yoki din sababdan insonlar qirilmaydi degan bir hukm o'tirg'i chiqqani uchun never again degan bir narsa qayta takrorlanmaydi degan bir shuvar o'tirg'i chiqqan. Bu shuvarni anglagan adam never again'ga nim bo'ldi? Bu tekrarlanmaydı degandan 21-asrda 2018'de milyonlab Uyg'ur xalqi so'linib ketib bordi. Bunun qanday qaraysiz deb haqqa iliqi bir hissiyati, hayajini qo'zg'ildigan bir so'z. Shuning uchun ishiltayotgan so'zninki tegi tahtini tushunish kerak. Onun ben bunda so'zlarni ishiltishim iliq Uyg'ur ko'rurman, o'qirmanlarga qartilgan emas, ma farqini bilish kerak. Bunu anglaydigan, tushunadigan boshqa. Abay degandek bunu anglab avam xalq olsa istaşlık, düşünce, hükümet olsa bir kararga kilidğanga ündeydiğen sözü ibareler bu. Ben bir Uygur boğunum için, gerçi bir aktivist olmasam mı, Uygur boğunum için amvi soruldu bazı gepini kılsam bu Uygurluğunu kıvatı deydiğanlar var. O şey şu vakitte Xitay hükümeti benim ağzımdan kalamaykan gep çıksa, ya ki şuvar karakterli gep çıksa, bana demedim mi sen bunda adam gep yer bikip bir vatsa edip, bana matbuat yer bekitip atkan adamlarning beshi vurdu. 8. ayının 22. günü ben BBC'nin Hartog'dan çıkıp, ertesi Global Times'dan BBC'ni tanqid qildi. Bu müşidaq şimdi bu dünyanın vaziyetini tushunmay, kichikina aqlini shiltib, bu nimani tushunmagandan keyin bu qalaymiqan nima tanqid ma'nosini yo'qotib, qurultayga bana ya başka birisiga gaylik getirgan. Bu ma boynumuzdan töpüp turgan amakatlik nima emas, lonqis emas. Bu ishiltilgan narsa buni Xudoyim yaratgan egisi buni ishiltishga berganda, shuning uchun bu ma'nosini gapning tegini tushunib, bu yo'lning darvozasidan taqilib ketmaslik uchun bizning jiq insonlar siyosiy tashkilotlarda shunday masalan qurultaynimi bazı messaging deymiz, bu amvi sorunda deydiğen sözlerden kusur tapıdı. Kardeşim, kusurunu tapkın. Sen kusur tapsan, onu da yakşın sen kıpak görüp bakaydı. Kurultaydaki deryanın ama deryasını iç bakın görüp bakaydı. Kurultaydaki hakkının aldırda çıkıp sözleydiğen sahnanı sana teylap baksın görüp bakaydı. Bu yok. Bu oturulup şikayet kılıştan bu vatan halkının ağlığı yetkin bulmaydı. Abay degandek, ma boyanның töpüdikisi amaqatdiki belge lonq emas. İşiltish kerak buni. Bu meselede Duri efendim zat beginiz ait yaxshi oldu. Güzel bir zat oldu. Hakikaten biz setalda dava yapırışta akıllığı tayinimiz, mantıkığı tayinimiz, bir ya da kanunga tayinimiz, taktikiga tayinimiz. Hem de bazı insanlar var ki bu kızık yeri, içinişlik yeri, bunun içinişlik yeri müstakillik ne veya müstakillik şuarını vasıt kılıdı. Onu vasıt kılıp durup rakibinin, siyasi rakibinin veya ki Dünya Uygur Kurultayı'nın değil veya ki onun rehberlerinin değil onun ölçülüş, onu sesişine gaye ve maksat kıldı da nişan kıldı.
Bu nayet için işte bir tradisiya aslında dünya korkulduğu ne kıbatıda az dünya korkulduğu halkara kanun prensipler ne kişilik hukuk demokrasiya prensiplerini bunu vasıta müstakillikni nişan ve gaye kıbatıda. Bizning baya siz zalab o'tgan haliqa tipdagi insonlar bilan o'tirimizdagi farqimiz bu. Bu mustaqillik nihoyatda ulug'vor bir g'oya, ulug'vor bir nishon. Bu bizningki dunyo huquqidagi chet ellardan faoliyat olib borayotgan tashkilotlarimizningki o'rtaq bir g'oyasi, nihoyatda sharafli bir nishon. Buni xohlagancha undaq suiiste'mol qilmaslik kerak. Xohlagancha uni vosita qilib foydalanmaslik kerak. U mustaqillik shuvarasidan vosita qilib foydalanishning o'zimi da'vo qilingan xiyonat deb men qarayman. Nur apandim xo'sh, endi hozir bu Xitoyga nisbatan bo'lib o'sha Turkistondagi jazo lagerlariga masalan qarata xalqaroninki Amerika boshchiligi g'arb dunyosining olsun xalqaroning Xitoyga qattiq bir besim bor. Bunda bir sharoitda Xitoy sizcha bu shu jazo lagerlarini taqib etish imkoniyati bormi, taqib etamiz sizcha va yoki vaqtli taqib qo'yamiz va yoki bu jazo lagerlarini sistemasini yanama kengaytirib uyg'urlar qaratgan bu bostirish siyosatlarini yanama kuchaytirish ehtimoli bormi? Siz hozirgi dunyo vaziyati bo'yicha siz bu jihatni yaxshi analiz qilasiz xalqaro. Demak, bu jihat mana bir ehtimollik bormi hozir? Nimaga hozir endi bizningki Uyg'ur vatandoshlar biz advokatchilikda bir masala o'tirg'i chiqqan chog'da bu masalaning negizi nima degan savolni so'raymiz. Inglizcha what is the issue deb. Hozir endi bu bizning Uyg'ur xalqininki Sharq Turkiston xalqining beshik qilayotgan kulfatni menchi jiq vatandoshlar to'liq tushunib ketmidi deb o'ylayman. Bu bir uzunga davom qiladigan bu bir qirg'inchilik harakatininki bu jazo lagerlari bir alomatlar endi. Buni inglizcha symptom deymiz. Bu meselenin negizi bu asosiy boshqa bir mavzularni, boshqa bir mazmunni, boshqa bir nishonni ko'z tutilgan. Endi hozir bu lager taqlandi degan gap kelsak, lager menchi almaydigandek turdi. Hozir shu qisqa muddat ichida. Endi lagerning taqilishi uchun bu Komünist Partiyaga, Xi Jinping hokimiyatiga bu xalqaro darajadagi bir iqtisodiy, diplomatik bir zarar bo'lishi kerak deb o'ylayman. Agar u bo'lmasa, bulayliqi bu oxirgi chekindigandek emas. Nimishki bunda buni ham bizning bu Uyg'ur ko'rmanlar jiddiy o'ylash kerak. Hozirgi shu jazo lageri sababidan ro'yijatda Uyg'ur xalqida bo'lib shu muhojiratdagi Uyg'urlarda chiqilish pek ig'ir. Yani bunda vaqtida iliqi sovuqqonliklar muomala qilishni tashabbus qilishmi ta'sir to'xtaydi. Chunki hech qanday bir Uyg'ur bir normal hayot kechiryapti deb o'ylamayman men. Hech qanday bir Uyg'ur. Endi mushu iliqi buning sovuqqonlik qarashlar bu yoqqa ketib qoldik. Hozir qaraydigan bo'lsak bir qancha statistikani misol keltirib beraylik. Mush yaqindan beri BBC, Reuters, ondan keyin Guardian 3 bir maqola nim qildi 11 ayning oxirida. BBC'nikida shu satellite sun'iy emra bilan bo'lgan usullar bilan shu Davanchingda dunyoda eng chong turma sistemasining inshoot qilayotganligini, yasalayotganligini ko'rsatdi. Bu nimadan derak beradi? Bu qandaqsiga dunyoda eng chong turmani Urumchining atrofida eng havosini nachar bo'lgan bir yerga yasayotdi. Actually, world's largest prison system deb yozibdi. Uningdagi ikkinchisi bu Markaziy Kamberiyada bo'lgan Avstraliya tashqi ishlar ministriniki bir ilmiy tadqiqot o'rni bor. ASP deymiz. Australia Strategic Policy Institute, strategiya siyosat markazi degan. Ularning chiqqan bir reportida 36 lagerni sun'iy emra bilan bayqab chiqqan. Bu 36 sun'iy emra bilan bayqab chiqqan lagerning 2 yilga yetmagan vaqt ichida kengayish darajasi 465%. Undan keyin 11 ayning oxirida Reuters'ning chiqqan reportida bular shu sun'iy emra bilan shu texnik usul bilan 80 necha lagerni topgan ekan. Uning ichida 36si kengayib 18 ay içinde 140 futbol meydanında koğan. En bir yerde bu kengayişiden şu
bu xalqarалық matbuot organlari, ilmiy tadqiqot organlaridan chiqarayotgan bu statistika bu. Buningdan bu ishning texnik kengayayotganligini ko'ra olamiz bir. Ikkinchidan, Xitoyningki shuari qarash kerak. Xitoyning hukumatning shuarida buni shu atalmış Şinjan meselesining eng oxirgi çözümü, hal qilish usuli deb tashviq qilyapti. Bu Xoliyan Xonning tashviq qilgan narsa uzun yildan beri. İkinciden bu lagerlarning ichidagidan boshqa sirtidagi xalqninki yiltizning quritish, aloqasini uzish, ailesini buzish degan besh nimasi bor. Break their lineage, origin, connection deydigan. Shularga oid ochiq. Uyg'ur ideologiyasiga ximiya moddasi chekib Uyg'urning milliy iftixorlik ro'yini yo'q qilish degan narsa bor. Uyg'urning dinini ro'y kesal deyapti. Yani mushtaq ahvolda bu hukumatning nishoni aydın, qurilish plani o'rtada turibdi. Ondan keyin bu irqiy qirg'inchilikni nishon qilgan bu Hitlerning siyosatininki davomini qilayotgan. Bu bizning chet eldagi vatandaşlar bilan ilib tavabbatlarımızın arasını tutulan işte ahval aslında ben bu lagerninki pat arada takılıp geçişini taze kıyas kılamadım. Yani bunda diğerlik vatandaşlığı ümitsizlik duygusuna urgun çekemez. Şu 10 ay ceryanında bu yılın 5'inde lager meselesi çıkandan tartıp hazırgı çıkaraydıgan bolsak bu 10 ay içinde naiti çoğun garip matbuatlarda olsun, bizning ijtimoiy Uyg'urlarning ijtimoiy hayotida, tashkiliy hayotda, hukumatlar orasida 10 oyning ichida nihoyat cho'ng'ishib ketdi. Siz yaxshi bilasiz, bu qurultay bu Sharq Turkistonda bo'layotgan vaziyatni tashviq qilishda, shu lager masalasini rasmiy bu Washingtonga Dolqin Aysa kelib, ikkinchi ayda qanchada boshlangan edi Washingtondagi faoliyati. Endi buni bu bu devletlerin lazım ümit var karaydığa yerkeyle bu devletlerin programması kırıvatkallıkını görüvatımız. Amerika'da kanun layısı tanıştırıldı. Onundaki Magnitsky kanunu kengivatıdı. Yeniden Avustralya'ya koşuldu. Bunun icraya baskıçı geldi. Onundaki hazır Amerika hükümetinde başkıgan Amerika hükümetinin başlamçılıkındaki garip elleri bu Xitoy hakimiyetiga texnik jihatdan yordam qilayotgan shirkatlarning tekshirishini qilyapti. Ondan keyin bu har turli diplomatik xalqaro organlarda nima qilish kerak? Hatto oldingi hafta bu Islamic Cooperation'dan bu jiddidagi bayonot berdi. Bu ish emas, 57ninki. Oldingi kuni nimaning Indoneziyadagi bir parlament a'zosi bu ishqi masala Uyg'ur Turkiston masalasini pozitsiya tutadi. Bu xalqarodagi bu bisim ko'payyapti. Buning Xitoyning qanday inkas qaytarishiga bog'liq. Buni men xalqaro sani sizni bir hurmatga qildim. Mening xalqim Germaniyaga o'xshash, yana birisiga o'xshash bir umr milliy qirg'inchilikning javobini beradigan bir xalq bo'lamdi. Ya dunyo adaki medeniyet devletlerine arası kirip degan so'raydigan savol bu. Eğer bu xalqaro to'liq foydalanib o'zininki kelajagini o'ylab bir ish qilish nimasi kelsa, balkim bu lager sistemini oxirlantirib boshqa bir turda yoki butunlay yo'qotish maydoniga kelish mumkin. Onundaki yana birisi hozirgi bu xalqaro davom qilayotgan tijoriy urushning bu lager taqishiga bevosita ta'sir bo'ladigan bir masala deb qarayman men. Men shuni so'ramoqchiman, Nuriyapalım sizdan. Masalan bu Amerika bilan Xitoy o'rtasidagi bir savdo urushi yumishsa va yoki oxirlashsa deylik. Masalan hozir Argentinada chaqirilgan G20 yig'inida bu biroz yumshagandek bir signal bordi. Agarchi endi Xitoy bilan Amerika o'rtasida savdo munosabatlari, savdo urushi oxirlashsa, u vaqtda buni Sharq Turkiston masalasiga bu qanday ta'sir ko'rsatadi? Anadagi yana bir taraf borda. Masalan, hozir Trump hukumatiningki Amerikadagi mayli musulmon tashkilotlarga bo'lsin, musulmon millatlarga bo'lsin, va yoki ko'chmanlarga bo'lsin, tutgan pozitsiyasi siyosiy qattiq hamda. Qattiq. Bunda bir sharoitning o'zida bu Sharq Turkiston masalasiga, Uyg'urlar masalasiga ikki chiqishi bu nimani tushuntirdi endi sizcha?
Bu bizning vatandaşlar Amerikanın sistemini tazeliqe to'liq tushunib ketmaydi. Shuning uchun men qisqa qilib nima qilay. Bu Amerikanın sistemi masalan Germaniya, Avstraliya, Kanada, Angliyaga o'xshamaydi. Bu davlatlarda bir parlament bilan kirgan chog'da partiya bilan kirib, partiyaningki boshlig'i bosh ministr bo'lgan sistem. Bizning bu yerda ta'turi bu hukumatningki davom qiladigan bir byurokratik, ma'muriy kuchi bor. Bu ma'muriy kuchlar prezident almasyon kesson o'zgarmaydi. Endi hozir men Amerikadagi Uyg'ur siyosatiga ta'sir ko'rsatayotgan, yetakchilik qilayotgan kuch Prezident Trump'ning o'zi emas. Buni atrofidagi buning tashqi siyosat, davlat bexatarlik, tijoriy maslahatchilari shu hozirgi bu tashqi siyosatga ta'sir ko'rsatgan Uyg'ur masalasining o'rnini barpo qilindi. Endi bu ticari meselede aslida bunu ben Prezident Trump o'zi qilyotdi deb o'ylamayman. Lekin bunun etrafida ma'lum prezidentning yetakchiligida, tashqi ishlar ministrining yetakchiligida, davlat bexatarlik maslahatchisi John Boltonning yetakchiligida, Osiyo ishlariga mas'ul davlat bexatarlik yordamchi mudir Matt Pottingerning yetakchiligida 4-5 odamningki 4-5 shu Trump'a Asiya Xitoy maslahatchi bo'lgan odamning yetakchiligini bo'layotgan ish deb o'ylayman. Ham shunda da ko'rinyapti. Bu 10-oyning 4-kuni Amerikaning ma'lum prezidenti Mike Pence'ning bergan tashqi ishlar nutqida Uyg'urlarga bir paragraf yer berilgan. Bu bir tasodifiylik emas. Uzun yillardan beri Uyg'ur tashkilotlarining, Uyg'ur shaxslarining Uyg'ur mutaxassislarining mushahidagi hukumatlar bo'lgan munosabatlari yillardan beri bir gavdaga chiqqan bir ish deb tushunaman. Bu mushundaq bir yo'g'inib ketgan, cho'ngib ketgan bir ishning agar Amerika hukumati oxiriga yansa, bundan keyingi Xitoy bilan bo'lgan munosabatida gapini jiddiy olmaydigan, e'tiborga olmaydigan bir foydasiz omilning o'tirg'i chiqishligiga ko'zim yetdi mening. Shuning uchun Amerika hukumati bu Uyg'ur masalasi tutgan pozitsiyasini qandaqdir burunqidek siyosiy, iqtisodiy, ijtimoiy masalaga yoki diplomatik masalaga qurbon qilib o'tadigan bir ish deb ko'rmadim men bu qitimqisini. Chunki bu qitimqi bu vaziyat abay degandek Amerika xalqi, Amerika hukumati bundan kim bo'lmaydi, bundan kim bundaq bo'lmaydi deb ma'rif sistemasida tashviq qilgan. Xuddi Turkiyada Uyg'urlar sening ajdoding deb yillar tashviq qilib, Uyg'urlarni Türkiye xalqi ichiga singib ketgan ideya muhabbigini Xitoylar tashviqotlar uchramagandek, men Amerikalikning nazaridami 21-asrda 2018-yilda din va millat sifatida boshqalarni jazolashning burun ko'rgan tarixiy ideyasiga singib ketgan bunday bir go'zal bir ijtimoiy muhit mavjud. Hem bir yerde hükümetin olsun, cemiyetin olsun, matbuatın olsun, kanun tuzuvchilarning arasida bu mesele bir ko'chi gibidan o'tib ketdi deb o'ylayman. Ularning ba'zi bir munosabatim bor, so'zlatim bor, ularning ovozining tonidan, berayotgan maslahatdan, berayotgan sharoitidan, so'rayotgan maslahatidan bu meselenin hozir burunqi yestashlik masalasidan hal qiladigan bir masalaga aylanganligini his qildim men. Endi sizmi kunda butun dunyo axborotlarida berayotgan xabarlarga diqqatingizni qaraysiz. Hozir inson haqlari, Uyg'urlarning inson haqlarini qo'g'dishimiz kerak degan so'z bu yerda qolib qoldi hozir. Ba'zi bu foydasiz suhbatni boshqa buraydigan saxta ixtilof turadigan kishilar qurultayni UHRP'ni inson haqlari tashkiloti deb oldi. Inson haqlari tashkiloti emas. İnsan haqlari tashkiloti bor. Amnesty International va Human Rights Watch va. Endi bu yerda hukumatdan bo'lmayotgan narsa bizni chiqib uni tashviq etadi degan bunday ko'z qarash va hozir bu inson haqlari masalasi emas, bu abay degandek bu bir xalqaro bir global bir crisis, krizis deb qaralayotgan halqımızı bo'lmaydigan ikki davlatning munosib ta'sir ko'rsatgan bir masalaga aylandi. Endi tijoriy masalada endişiniz bormi desam, endişem bor. Lekin hozir foydali tarafi Amerikaningki shu tijoriy dunyosida 25 yildan beri
biz bilip bilmey Xitayninki güçlenip ketişiga ulus dep beripdik, payandaz dep beripdik degan tushunchimi Xitayning nervisiga tegmayli sistemisininki bizningki sog'lom tijoratimizga daxl ta'rif bo'lsin deyotgan hukumat va tijoriy dunyodagi odamlarning orasidami bu hukumatni qo'llaydigan bir pozitsiya shakllangan bir ahvol turibdi. Shuning uchun agar bu ticari meselege Uygur meselesini bağlayan ahval aslında kötürüp çıksa hem ticari meselede hem bu halkaralık Uygur Şarkı Türkistan krizisi de mi mesele kılıştığınki bir yönleşigi mangandek bir ahvalını oturuğa çıkarış mümkün. Şuna aslında el-hakla bağlamamız buldu deydi. Aslında mence ticari meselini Şarkı Türkistan meselesini ticari meselini bağlaş gerek. Xitay hükümeti şöyle söhbetke kızgıdı. Birisi bexatarlik söhbeti, yani birisi maliye söhbeti. Çünkü bexatarlikle maliye mevcut olmayan ahval aslında bir sağlam iqtisadi sistem devam kılmayan ahval aslında Komünist Partisi ve Xi Jinping'in Xitay devleti sağlam tuttirip duramaydı. Nuri Efendi. Şunun için garip el... Hoş. Şunun için Şarkı Türkistan meselesine bir bexatarlik söhbetiga Xitay fikir vatkan boz kirip Ondan keyin bu ticari söhbetligimi bunu bağlap birlikte ipasa bu lager meselesi emas, ondan da çok meseleni hal qilgan ol deb o'ylayman. Rahmat Nuri Efendi, mesela bu filan birinci ayda bu yangi kongress iş başlaydı hamda. Mesela bu hazır mesela Robio Simit Efendim'ninki bu sunulan Uygur Kişilik Hukuku Kanun Layısı şundaq değil mi? Kanun layısınınki mesela bu yangi kongressten bağlanıp onun resmi icraga 3 ihtimali var mı ya ki bu bir tosalığı uçurar mı? Bu sizce bu kanun layısınınki qandaq bir tarihi ehemmiyeti var, qandaq bir ehemmiyeti var sizce bunun ehemmiyeti qandaq düşünüyorsunuz tarihi noktanın? Abay degende bu Amerika'da bir oygunuş bu atıcı Uygur meselesi arqılı Xitayning qandaq bir hakimiyetlikini, Xitayning näge berip, näge to'xtayman deb atqanligini his qilgandek bundaq ijtimoiy, tijoriy, siyosiy kanun tüzüm organlarındaki insanlar arasında bir oygunuş görüyoruz. Şununki oygunuşun namunisi vatkan eden şu Marco Rubio'dan Christopher Smith. Mesela o Christopher Smith'ninki özününki turvatkan ştatıda bekçik Uygurcuk emez. New Jersey'de. Marco Rubio'nun Florida ştatıda mı mesela bir vatandaşındaki avazlığa kollaşık her şey dese onda cık Uygur mu yok. Lakin bir yerde bir vicdan meselesi, strateji meselesi boğun için Şarkı Türkistan meselesi Uygurların hazır yüzünü atkan bu kırgınçılık meselesinin boyun mesele de kögen için bir vicdanı mesele de kögen için bu da ortaya çıkıp bu kanun tonuştu de. Tedbir usulü da. Yani hal kılış tedbir usulü da. Hem de bu karaydan bolsak bu Uygurlarınki tarihi de yakın zaman tarihi de en çok vakalar biri de demem. Belki bizden Amerika'daki Uygurların hayatı da 2005. Rabia Hanım Türk Amerika'dan koyup bergenini koşkanda ikinci çok vakada düşünüme. Hem de bu meseleninki oturuğa çıkışı qandaqtı bir tasadifi oturuğa çıkkan emas. Uzun yıllık bu tayyorlik hizmetlerindeki neticesi. Bular bunu kolu kaldı. Lakin bu işler uzun yıllar devam etken. Hoş bu hem de nimesi kelsek bununki Kiliçigi'ye kelsek bu birinci ayınki ahırda yeniden çıkılan kongreste Kengeş Palatası da yani Cumhuriyetçiler üstünlükünü devam kıldı. Marco Rubio'nun partisi. Mavi Avam Palatası da demokratlar üstten aldı. Hem de hazır bugün kadar bu kanun layısını kollaganlar İşkili partinin azalarından teşkil tapkan. Hem de haber ehemmiyetini sözler geldik. Bu Uygur mesele partiye çegirisden, devlet çegirisden atılgan bir mesele de oylayayım. Mesela Amerika'da bu iki partinin arasındaki kutuplaşış nait eğir aslında. Xitay meselesi tutkan pozisiydi mi? Demokrat yerleştiriş prensipleri mi? İnsan hakları prensipleri de kişilik hukuk meseleleri hem nesde bulardaki pozitsiya, köşmen meselesi, Müslüman meselesi diyen nesilde pozisiyası nait roşen. Mesela Demokratiya Partisi Trump hükümetine bu tigişlik vatandaşlar hukukunu jardim qoğdum atıdı, ırkçılık kıvatıdı, Müslümanlığa karşı, köşmen karşı şikayet kılıdı. Karşı taraftakiler bu Xitay hükümetini unutup kıvatımız,
hozir Ruslar bilan kirishib qoldik. Bu Xitoy aslida eng biz diqqat qiladigan cho'ng tahdidning biri bu. Bizning o'rnimizga dunyo sahnasiga chiqmoqchi edi. Bularning tashqi siyosat, ichki siyosat, ijtimoiy masalada ilaqa qutblashna ig'ir bo'lgan bir ikki partiya sistemasida hozir Uyg'ur masalasi bipartisan deymiz. Partiya chegarasidan atlab ketgan bir masalaga aylandi. Bu inson bizni hammamizni xushal qilish tegishli masala va o'xshashlam başka devletlerde mi model kılıp işletildiğin bir sistem. Kanada'da olsun, İngiltere'de olsun, Germanya'da olsun ve başka yerlerde olsun Uygur meselesini vicdani prensip meselesi, devlet menfaat meselesi de düşündürülgende bu şlandaki okşaş bir iki tarafının partisi ortak avaz koygan, ortak himayet kılgan, ortak emelleştirmen deydiğen bir ders oturup çıkıdı. Endi ben bu ağ görünüşünün berişinden sebebi vatandaşlara ümit duygusunu beriş için davet ettim. Gerçi Avam palatlarda demokratlar kış ketken bilen Kengaş palatası da 100 senetirinin içinde yeni köpsende Rubio'nun partisi boğan bilen Uygur meselesi, Şark Türkistan meselesi azı bipartisan, partiyasiz vicdan meselesiga, prensip meselesiga aylanish oldi Tuğaçqa. Bu kanun layihasini senatda Kengaş palatası tarafda o yeteden desteklep oldu. Hatta özgergen buluşun mümkün. Bu Tashqi ishlar komitetida 20 necha adam bor, uning hozir ko'p sonda egallab bo'ldi. Bu komitetdan chiqib ketish ehtimolini aytib cho'ng. Qarshi tarafda demokratik kontrolga o'tadigan Avam palatasida texnik xizmatlarni ishlash to'g'ri keladi. 435 Avam palata a'zosi var. O Avam palata a'zosi 435 kishiniki ko'p sonda qo'shilish kerak. 100 senatorning ichidan ko'p sonda qo'shilish kerak. Şunun için bu amalga ishida menda bir umid varlık ro'yi bor, tushunchasi bor. Çünkü hazır abay degandek Amerikada bir uyg'unish bor. Uyg'urlar istaşlik meselesi, istaşlik derdisi kundan kun ishyapti. Bu tushunch kundan kun chunqurlashyapti. Eng muhimi bu hozirgi vaziyat tadbir qo'llanib bunun oldini olmasa, Xitoy hokimiyati o'xshash texnika uskunlarini, uslublarini başka hakimiyet öz hakimiyetlerge özü evaz kılgan hakimiyetlerge eksport kılış arkalı dünyada bir kalançılıkla oturup çıkır degen endişi boşuyor. Abay dedim bu partiye devlet çegirisine atlap ketken degen. Şu hazır bu tedbir kullanmasak bu beşimizge bala olduğun bir sistem buldu da bir sistem tehdidini görüp atıdı. Yeni bir Xitay modelini bu Xitay modelini kandak to'xtatish kerak. Xitoyninki boshqa zaminaga o'tishning oldida to'xtatish kerakmi yoki bo'lmasa hozir yildizni quritish kerakmi yoki bo'lmasa xalqaralashib ketishning oldini olish kerakmi degan bir tahdid tushunchasi bor. Shunga yangi nimqandan keyin bu qonunning rasmiy ovoz o'tib amallashishiga bununla bizning vatandaşlar Uyg'urlarni himoya qildiganlarning ichidami tegishli ahamiyatli bir roli va kuchi bo'lishi zarur. Onu hem de başka günü başka programda ona kadar baskıçını anlatamiz. Lekin yig'ib aytganda meningki tushunchimda, mening ko'zimda bu qonunni o'tish uchun burunqidan yaxshi deb o'ylayman. Hamda qarshi kuchga e'tiborsiz qarashqim bo'lmaydi. Hamisha qisqacha bir narsani aytay. Bu boshqa davlatlar lobbichilik firmalarni ishga silib, lobbichilik qilayotgan bo'lsa yoki boshqa bir guruhlar Xitoylar Amerikadagi tijorat dunyosini ishga silib, hukumatga ta'sir ko'rsatayotgan qonun tuzilmalariga ta'sir ko'rsatayotgan ahvol bor. Bu lobbichilarning kuchli, masalan Google'ning adamini eklab, sen o'ziningki Xitoydagi tijoratiga ul silish uchun balkim Uyg'ur masalasiga bunchalik qilib ketma deydigan odamlar ham chiqishi mumkin. Ham unda odamning bo'lishigimi, unda shirkatning bo'lishigimi ko'zam yetadi. Amerika var. Mesela Airplan şirketi, hotel deymiz. Şu ketchup var mı? Tüm nimeninki. Bu bizninki pomidorninki sosu. Aşı pomidorning mi bizning vatanda ishlatayotganligining xabar berilyapti. Endi shunga o'xshash ticari dünyadami bizning o'ziningki ticari manfaatni qo'g'dab qarshi chiqadigan kuchlarninki qarshi chiqgan harakatlarni o'tirib chiqilishidimi ko'z tutishimiz mumkin. Hem yig'ib aytgan chog'da bu prospektiv buningki hozir
taraqqiyot ko'rinishi. Assalomu alaykum Nuriy efendim. Sizden yani sizin soraydigan nayet diyecek soğulla vattı. Söhbetimiz nayet güzel ketip vattı. Ersus ki hazır söhbetimiz bir yarım saatini işipti. Birazdan ki yana başka bir programımız var. Nuriy efendim bilen inşallah biz nayet mühim mesele var yana söhbet ötküzdüğün kırındaşlarımız nayet etrafta nayet yaxşı bir malumat verdi. Ben de sen programda bir şeyimi de öttüm. Bizdenki Nuriy Türkel efendim xalqaro qonunshunos tashqi munosabatlar mutaxassisi o'zi shundoqla bizning chet elda muajiratda shu uyg'ur davosini eng yuqori saviyada nihoyat ilmiy yuqori darajada anglitib kelayotgan bizning bamaqul sanig'idek bir qancha odamlarimizning biz uchun uyg'ur xalqi uchun nihoyat qimmatli bir qarindishimiz. Nuriy efendim ben bu taytın vaqtınızı çıkıp bugün bu ziyaretimiz kabul kılığınız için sizge alaydı rahmet eytimen. Çünkü yani sizin soraydıgan ait mühim soğanlar vattım. Ben bunu keyinge kaldırıp koyuşkır mecbur kaldım. Eğer mabuk görsünüz. Eğer sen de hoşum çıkıldığın, ahırda bir hoşum çıkıldığın sözünüz olsa alınsak, onun denken bugünkü bu söhbetimizi bir şeyde akırlaştırıp yeni bir ayrım, başka soğanlar için ayrım bir sohbet uyuştursak demekçi. Sizge aldı bilen Dünya Avrupa Kurultayı'nınki bu şu TV programısının vücut için küçük kalan dostlarım minnettarlıkını ettim. Sizden bugün alaydı vakit çıkarıp bana fırsat verdiğiniz için köp rahmet. Teknik cihet yardım duvatkan dostlarımızga köp rahmet. Ahırda deydiğim ilki sahta ihtilaf tuğdurup atkallar ya ki şunun itibarı bir atkallar bu şart dursanlar. Buldu. Nuriy efendim sizge ait köp rahmet. Bütün bu şu televizyon ekran aldığındaki bütün karındaşlarımız namiden sizge tekrar minnettarlığımı bildirmen ve Germaniyada hayırlı akşamlar diyemiz hem de sizlerin tabi düştüğü gün bolu diyeyim. Şu oldu düşüm olmaktı. Sizge alayı tekrar rahmetimle minnettarlığımı bildirmek tilakatimle programımızda görüşümüz inşallah. Hayır hoşum da olsun. Rahmet sizge. Assalamu alaykum Şarkı Türkistanlık aziz qarindoshlar. Sizlarning ko'rayotganlar Dünya Avrupa Kurultayı tarafından tasdiqlangan Tor televiziyasininki Naq Maydon suhbat programmasi aziz qarindoshlar. Boya sizlarni ko'rdinglar. Biz boya Amerikada istiqomat qilib turayotgan xalqaro qonunshunos shundaqla tashqi munosabatlar mutaxassisi doktor Nuriy Türkel, advokat Nuriy Türkel efendim bilan biz suhbat olib bordik. Aziz qarindoshlar, shuningdan bu qatimliq söhbetimizni biz müşahede ahırlaştırmakçımız hammalarga alayda rahmetimni minnettarlığımı bildirme aziz qarindoshlar. Yani biraz dinkin yani Germaniya vakti saat yani bir qancha bir 10 minut 15 minut dinkin yani Germaniya vakti saat 6'da ve Amerika vakti saat 12'de biz Amerika Uygur Birleşmesi'nin reisi ve Dünya Avrupa Kurultayı Xitay İşleri bölümünün müdürü İlşat Hasan Kökbörü bilen nayet mühim bir temada, nayet mühim sizler kızıqlıgan bir temada söhbet yaparımız. Qarindoshlar biraz inkin görüşeyle.